Diqqat qiling, Soccer News'dan gapiramiz. O'zbekiston milliy terma jamoasi va Eronning Istiqlol klubi a'zosi Jaloliddin Masharipov muxlislarning e'tirozi va salbiy fikrlariga munosabat bildirdi. O'zbekistonlik muxlislar o'rtasida terma jamoamiz Qatarga qarshi o'yinni sotgan kabi fikrlar yangray boshladi. Futbolchi o'z Instagram sahifasi orqali bu kabi farazlar xato ekanligini aytib, muxlislarni qiziqtirgan savollarga javob berdi. Men aytmoqchimanki, o'sha Osiyo chempionatidan keyin ko'pchilik bilmayman, men bu YouTube'larda, Instagram'larda bilmayman, o'zini PR qilish uchunmi? Jaqlilik ko'payib ketibdi, shu bizga o'yinni sotgan ekanmi? Biz pul olgan ekanmiz, bilmayman. Bizlar rasmlarni qo'yib, yoniga pullarni qo'yib, o'zlarcha sotdi deb chiqishdi. Shunga bir nima deydi, hayron qoldim. Bu sizlarni kallilarga qatta unaqa fikr keldi. Mana shu tushunib bo'lmaydi, chunki biz agar ko'rgan bo'lsangiz, o'sha 120 min mana shu to'xtamasdan yugurib, borimizni berib o'ynaydi. O'shandan keyin to'g'ri, ko'pchilik muxlislar ba'bir madotdi, yo'q, yaxshi bu deyapti, lekin penalti endi bu yoqda qaysi lotereya bo'ldi. O'sha lotereya bo'ldi, shu qaysi omad kelmadi, lekin o'tirib olib sizlarga o'xshab, mana bu internetda o'tirib olib gapirish osonda, ko'pchiliklarga mana bu o'tirib, zerikkanidan nimadir yozib o'tirib, unaqa o'tirish osonda ba'bir, lekin o'yinni sotdi, nima qildi deb menga rosa ko'p odamlar yozdi. Demak, Instagram nima, shu hayron qoldim. Sizlar qatta hayolingizga keladi bunaqa vatanni? Qanaqa vatanni sotish mumkin? Nech pulga bo'lsa ham? Masalan, mana shu tushunarsiz narsalar, masalan, bir xil paytda o'qib qolaman de kommentariyalar kelib qoladi. O'sha temasda faqat Qatardagi o'sha penaltilar seriyasida yutqizdinglar, ura olmadinglar. Endi tam o'yinni sotdinglar, Qatarga nimadirlar deb bizga nima deydi? Allohga shukr, hech qachon bizga ota-onamiz bir harom bir luqma, bir harom yo'l bilan pul topib oilani boqishni o'rgatmagan. O'shaning uchun bunday bir yozayotganlar, bir ozgina bir farosatingizni ishlatinglar. Bilaman, agar sizlarda farosat yo'q, agar farosat bo'lsa unaqa yozmasdinglar. Chunki farosat yo'qligidan bir aql yo'q, fikr o'zingizlarni bir fikringizlar yo'q. Chunki hayotda mehnat ko'rmagan sizlarda ko'pchiliklar. O'shaning uchun o'zingizlarcha o'tirib olib, hozir yozsam men zo'rman deb o'ylaysizlar. Sizlar nima deydi, bitta bir uyiga bitta non olib kirasizlarmi, olib kirmaysizlarmi, xudo biladi. Aytmoqchimanki, bunday bir gapirayotganda o'ylab gapirish kerak. Ertangni sizlar bilan, bu uylar bilan, mana shu negativ yozayotganlar bilan, yo'q, kimdirlar poddershka qilib, necha yaxshi o'ynadinglar bu deyapti. U odamlarga mayli, nimamiz yo'q, hech qanaqa, lekin mana shu negativ yozib, o'zicha nimadirlar deyotganlar, masalan, sizlar ko'chada ko'rishib oldimga kelolmaysizlar, baribir bilamanmi? Duhuyla ham yetmaydi, aqliyla ham yetmaydi. Odam yuziga gapira olmaysizlar. Eng qo'rqoq odam telefonni orqasiga yashirinib olib, yozib gapirib o'tiradigan odamlar shunaqa bo'ladi o'z. Eng qo'rqoq odam bo'ladi o'shalar. Agar gaping bo'lsa oldimga, bittasi YouTube'ga video qilib chiqdi, so'kinib, nimadirlar deb. O'g'il bola bo'lsang, oldimga kel. Oldimga kel, ko'rish men bilan, gaplash oldimda bir so'kinib gaplashib ko'r men bilan. Ko'ramiz. Ekranga chiqib olib, kamerani yoqib olib turib, bu yoqda o'zingizlarcha chiqib olib, aqllichilik qilasizlar. Bitta ozgina bir yugurib mehnat qilib ko'rganmisizlar o'z hayotingizda? Ozgina 5 minut. Hayotda narsani qilmagansizlar, qila olmaysizlar ham. Sizlarning hayotingiz shunaqa o'tib ketadi, mana shu kamerani oldi orqasiga o'tirib olib. Men aytganman, libboing bilan, mana shu negativ yozganlar libboing bilan Liboy birayma Liboy joyda ko'risha olaman. Men ba'zi ko'pchilikni ko'ryapman, mana yosh bolalar, oila nima deydi? Omad yurishmagan, hayotda bir ish narsaga erishmagan, negativ bo'lib ketgan, o'zini hayotidan shu darajada bir o'zini hayotidan nima qiladi? Noliydi, o'shaning uchun ham internet kirib olib yozib o'tiraveradi, nimadirlar so'kinib. Bu mayli so'kinganingizlarga, o'zingizlarga gunoh bo'ladi. Nimadir bo'ladi, o'zingizlarga gunoh bo'ladi u narsa. Baribir oldimga kelib hech kim yuzimga gapirib so'ka olmaydi. Uni men prekrasniy bilaman. Chunki
ko'p sportchilarni sportsmenlar bor. Mana shu o'shalar ham o'yinlardan keyin ko'pchiligi yozib, chunki ular sportsmen-da, sportsmenni tushunadi. Ular o'shalar yozib, "Maladets, yaxshi o'ynadinglar, penalti lotereya" deb ko'pchiliklar yozibdi. Poddeshiga, chunki ular sportsmen-da, sportsmenni sportsmen tushunadi. U ish narsa qilmay yurgan odam ba'zi sulu narsani tushunmaysizlar. Yana kimdirlar nima debdi, menga yozibdi-da. O'zingizlarcha men har o'yindagi intervyularda qattiq katta-katta gapirding, meni kichib qo'yding deydi. Agar bilsanglar, Jaloliddin Rumiyning bitta gapi bor-da. Yoki jim bo'lgan farishtaga o'xshab, yoki jim bo'lgan farishtaga o'xshab, yoki o'tkir so'zli bo'lgan qilich kabi. Lekin hech pismiq bo'lmagan shayton kabi deyilganda. O'shaning uchun biz noqa pismiq bo'lib, nima qilib yuramiz, gapimiz bormi, o'yladingmi, tars-tars gapiramiz. Sizlarga yoqish u shart emas meni gapim. Men aytayotgan gapim yoqmasa, bilasizlar nima qilishni, o'tkazib yuboringlar. O'zingizlarcha men chiqib aqllichilik qilmanglar sizlar. Ko'pchiliklar. YouTube'ga bir video qilib chiqasizlar, men bilmadim. Men o'zingizlarga bir prosmotr yig'ish uchun bir mehnat qilib prosmotr qilinglar, mehnat qilib hayotingizda. Bittasini og'iz gapirsam bo'ldi, hamma meni kuzatadi deb libboy bitta prosmotri oshib ketadi deb odamni gapirib o'zingizlarcha nima qilib chiqasizlar, kamerani ortiga yashirib, bilmayman qaysi davlatda o'tiribsizlar, qaysi yurtda o'tiribsizlar. Yoz direktimga ko'risha olaman siz bilan. Libo joyda Toshkentda mana shu gapni kelib 100-ga yetaman deb yoz bironta bormi? Aytolmaysizlar-ku, nima qilasizlar o'zingizlarcha mana bu yerga chiqib olib, o'zingizlarni bir o'zi yo'q hurmatingizni yana yo'q qilib. Mana masalan shunaqa bir nima deydi, muxlislar bor, ular har doim birga-da, yaxshi yomon kuningda poddeshga qilib turadi. Baxtsiz odamlar har doim O'zbekiston yutqazishini kutib o'tiradi. Yana bizlar bitta narsani tushuninglar, O'zbekiston terma jamoasi Osiyo chempionatida yutqazmasdan chiqib ketgan terma jamoa bo'ldi. Penaltilar seriyasi, lotereya qolgan o'yinlarda ham yutqazmadi, hech qaysi o'yinda yutqazmadi masalan. Yaxshi uchasi tutqili to'g'ri, bizani plan baribir uzoqqa borishida, o'sha 4 ta liga kirishida bizani ham plan shunaqa edi. O'zimiz ham kimdirlar chiqib olibdi. Bilmayman nima deydi. Bular biz achali futbol yaxshi ko'rmaydi, nimadirlar. Hey, ishlarni qilinglar, ishlarni qilsanglarcha bir. Biz ham gapiramiz, gap ko'pda masalan chiqib olib, nima ham biz sizlarga tegmaymiz. Ila osilmaymiz, tegmaymiz. Hamma o'zini ishini qilsin, o'zini ishini qoyillatib qo'ysin. Biz qo'ldan kelgancha mehnat qilamiz. Harakat qilamiz, naborot shunaqa bir taniqli odamlar bor, naborot poddershka qilib, yo mayli u bu deyish o'rniga 30 yil umrim o'tib ketdi, 28 yil umrim o'tib ketdi, 22 yil umrim o'tib ketdi. Umring o'tayotgan bo'lsa, sen oilang uchun o'tayotdi umring, bizani deb o'tib ketmayapti-ku. Masalan, hamma oilasini boqyapti, sizlar ham, bizlar ham mehnat qilib, lekin bizani ham yagona maqsadimiz shu Jahon chempionatiga chiqish. Futbolist nima, sizlar o'ylaysizlar, futbolist karyerasida jahon chempionatda o'ynashni xohlamaydimi? Yoki O'zbekiston jahon chempionatiga olib chiqishni xohlamaydimi? Sizlar bilmaysizlar-ku bizani ichki muhitimizni qanaqaligini. Bolalar qanaqa azartda, qanaqa jonini berib o'ynaydi, qanaqa mazasi bo'lmasa ham o'ynayman deb oxirigacha turadi-da, masalan, sizlar bilmaysizlar-ku chiqib olib, o'zingizlarcha ikkita gap gapirib nima deydi anu? Xalqqa bir nimasi yurmoqchi bo'lasizlar-da? Trendida deydim, shunaqa deb yurmoqchi bo'lasizlar. To'g'ri, bitta men gapiraman futbolistadan, boshqa kim gapirmaydi. Chunki futbolistadan kimdir chiqib gapirib turmasa bo'lmayapti-da o'zi. Innamagan sari xo'p, qo'ymaylik, qo'ymaylik degan sari вообще innamagan sari orqa. Вообще nima deydi? Kichib yuborasizlar. Grubi qilib aytganda. Bular gapirmaydi. Gapirmaydi deb libboy narsani o'zingizlarcha gapirib tashlayasizlarmi chiqib olib kameraga? Biz ham gapiramiz desak, birga bir gaplashamiz, libboylar bilan gaplasha olamiz. Prosta biza qo'y, nima qilamiz deymiz-da, mana nima deydi, jinni bilan jinni bo'lib nima qilamiz deymiz-da. Lekin baribir menimcha gapirib turishi, sizlar menimcha nima deydi, biz jin bo'lganimizni qo'rqoqligiga chiqarib olganmiz, sizlar bilmayman ko'pchilik. Futbolistlar, men o'zim lishni bilaman, ichkim
hiç kimden korkmaydı o kesiyle oldu ki Liboy bilen yaptıysa Liboy ile bilen yaplaşadı. Sileki o cimbo yani videoda mı abraşat kime yani sileki o sileden korktu diyenemez. Prosto öyle ama terbiyeli cim yuradı koy dedi maklamız dedi de. Prosto slişkim aşırı var maksiyle pastiyen neşu ben yapıramam. Bitten her şey kaçan satılmıydı de o bitti çünkü. Atana bilen vatan. Şu an için bize hiç kaçan vatanını satıp madet uyumuzga non olib kirib, farzandimizga, ota-onamizga bu narsani yedirmaymiz. Allohga shukr, ota-onamiz unaqa tarbiya bermagan bizga. Shuning uchun vatanni sotdinglar, uyni sotdinglar degan gap yig'ishtiringlar, u bizga hech kimni puli nimasi kerak emas. Yozotgan gapini qara. Penalti sizdan akajon dedi. Ya ben kalıp tezgürüp satılıp tüm oyun dedim. Diyorlar ki yaparsam şu nerede de. Ya doğru itkana ekleydi. Proste yazı otgeli adamı. Adam bugün için ben yaparım beni. Ben hiç kaysa adamı nispeten it oranı da ya hayvan oranı da görmeyeyim ben. Meyle Allah özün insaf versin bunun gemde bütük getir ama proste yaz vatken ile de gapır vatken ile de sel öyle bir gapır ile de nime deyken de hemen atanası, eki ülkesi, ailesi var. De Eldar, bana Eldar bu gene de mesela Hacı Ekber Ali Canı bu gene de yine kim Hüsnüddin Ali Kulüf bu gene de yine kim yoktu, Abdülkadir şu Katar bile oynamadı. Ula bu gene de mesela köp nesli şu başka çap olardı. Bize de şu törtte bir işte aslında aynı oyuncuyla bu min kaldı. Şu an deyem de az yakış şu çeşit tutkuldu ki. Şu an için etmek için ben ki ne böyle sizle bize bilen bile kolla kuvvetle Türkiye'yle yok. Daha kalası nasıl olsa inşallah Cahan Çimpet'e çıkamız. Bilmiyim ben bir kalı adamla var. Ben yürüşüm, turuşum, ile kiyinişim. Kat kadar bora görüşüm yok muydum? Ben tanımazdan durup kanak adam mı yaman görüş mümkün? Ben bilen gaplaşmazdan durup bir kıl adamını bunu ben tanımıydı de. Kibirli, nümeli, nümeli. Ben bilen gaplaşı görür müydü ya ki kattadır? Oturgenmiz mi çay içip ya sonra şu ötük yutu mu diysen kibirli kıludum. Adamın da görünüşüye karab durup baka bir iş gereğmez de bir de gaplaş görüş gereği. Sabilen gaplaş yürgen adamla bizden kanak algımızı buladı. Yo yo cismani ben küçük bir boylamayayım ama o şey günü mesela Rost'a şu penaltıyla da olmadı geldi Katar. Daha İran oyunu yutkazıp çıkıp gitti. İran Katar geliyken bize penaltıyla da yutkazıp oydu değil mi şey? Tek 3-4 toşu etip ötken ballarımız bu gene de ki oyun var bir şey başa çabalardı. Şu Igor Sergeyev hem travma kaldı. Uyan bu gene de başa çabalardı. Ya bizani nima deydi? Yomon ko'rishadim, yaxshi ko'rishadim bizani. Bu narsa qiziqtirmaydi. Chunki bizani yaxshi ko'radigan odamlar o'zi bor. Prosta nima deydi? Mundo muxlislar bilan, O'zbekistondagi odamlar bilan obshenya bo'lib gaplashib turinglar bu deyman. Prosta o'sha obshenyani kimdirlar noto'g'ri nima qiladi? Chiqarib yuboradi. Mayli ben şu gapni gapirmoqchi edim. Sağ bo'linglar, salomat bo'linglar, xudo xolasa 20-nechidadiram, mart 20-nechidadiram Gonkong bilan Toshkentda o'ynaymiz. Xudo xolasa kelinglar inshaalloh. Chiroyli o'yin bilan, chiroyli g'alaba bilan xursand qilamiz. Yaxshilikda ko'rishinglar.